Kichkina o'g'il qochish kerak onadan. Bu topmaganinglar kichkina o'g'il. Nima, man shu domda tiqilib yashashga majburmanmi? Тем более yangi uchastka mani ishxonamga bir qadam. Siz qola oling, aka. Mayli, talashmaydi. Man onam oldilarida qolib xizmatlarni qilishdan qochmayman. Sizlar chiqib keta qolinglar. O'zi yangi uchaskaga chiqolmas ekansiz-da. Yangi uchastkami, eski dommi farqi yo'q. Erim bilan kelishuv. Ular qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar, man har doim ularni yonlaridaman. Xo'sh, bolalarim, kim qoladigan bo'ldi? Endi ona, biza o'zaro maslahatlashib, sharoitdan kelib chiqqan holda katta ukam siz bilan qoladigan bo'ldi. Man shunaqa bo'lishini bilardim. Uchastkani haqiqiy egasi topildi. O'g'lim, kelinimga yet. Narsalarni yig'ishtirsin. Sizlar man bilan uchastkaga ko'chib o'tasizlar.